pora olganga ham berganga ham jazo muqarrar andijonda fuqaro ichki ishlar xodimiga pora berishga urindi hozir shu haqida uch marotaba sudlangan bir ming to'qqiz yuz yetmish beshinchi yilda tug'ilgan ayol andijon shahar uchinchi kichik daha hududida vaqtincha yashab moddiy manfaat evaziga ushbu xonadonda erkak va ayol tanishlariga intim munosabatda bo'lish uchun sharoit yaratib berganligi hududiy profilaktika inspektori tomonidan aniqlanib uning ushbu qilmishi qonuniy rasmiylashtiriladi ayol sodir etgan qilmishiga qonuniy chora ko'rmaslik evaziga profilaktika inspektoriga pora sifatida ikki yuz aqsh dollari taklif qiladi biroq profilaktika inspektor fuqaroning pora berishi jinoiy javobgarlikni keltirib chiqarishi to'g'risida bir necha marotaba tushuntirsada fuqaro pora taklif qilishda davom etadi o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ayol ishini ijobiy hal qilib berish evaziga profilaktika inspektoriga pora sifatida ikki yuz aqsh dollarini berayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi shuningdek shaxsiy xavfsizlik boshqarmasi xodim ular tomonidan andijon viloyati oltinko'l tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda 1993 yilda tug'ilgan fuqaro o'z mahallasida tanishlari o'rtasida qimorxona tashkil qilganligi ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan fosh etiladi sodir etgan qilmishi yuzasidan jinoiy javobgarlikka tortilmaslik va to'plangan hujjatlarni tergov organiga topshirmaslik evaziga ichki ishlar bo'limi xodimiga xizmat xonasida 100 aqsh dollari miqdorida pora bergan vaqtda ushlandi hozirda yuqoridagi qayd etilgan holatlar yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz o'n birinchi moddasi pora berish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilyapti